Men data o'quv markazining veb dasturlash kursini tamomlaganman. Ishlaydigan saytlarim, zakazlarim, realni proyektlarim asosan 80% Rossiyaga ketadi. Asosan eng birinchi ishimni Upwork'ga qiziqdim. Kecha 3 ta o'qladim. 6:30 turdim. Shunda 4.5 soat o'qlabman. Xohlagan davlatdan siz yozishadi yoki siz konkretlarni qidirasiz. 3000 dan 5000 gacha bemalol topishadi. 7 tasi juda injiq chiqdi-da. U kurovdan voz kechib boshlaydi umuman. Suv sizni yeb bitiradi u. Kerak bo'lsa 2 oylab zakaz olmay yurgan kunlarim ham bo'ldi. Klient sizga yozdimi, siz ham darhol javob berishingiz kerak. Assalomu alaykum. Men ismim Asadbek Yaxshimurodov. Asadbek Yaxshimurodov 18 yoshda. Data o'quv markazining veb dasturlash kursini tugatib, hozirgi kunda frilanser sifatida faoliyat yuritmoqda. Men data o'quv markazining veb dasturlash kursi bo'yicha kursini tamomlaganman. Ustozim Asadbek Sobirov. Hozirda men data o'quv markazini 2 yilda bitirganman. Hozirda esa frilanser sifatida ish yuritib boryapman. Asosan men frilanser birjalarda Upwork, Fiverr, Upwork va fl.ru saytlarida ishlayman. Hozir meni asosan saytlarimni, masalan, ishlaydigan saytlarim, zakazlarim, realni proyektlarim asosan 80% Rossiyaga ketadi. Ya'ni Moskva, Peterburg shulari. Qolgan 20% butun dunyo bo'yicha ketadi. Meni frilanser birjalarga kirib kelishimning asosiy katta sababi bu, men hozir bilamiz, O'zbekiston Respublikasi hududlarida asosan ishlarga 1 yillik, 2 yillik tajriba kerak bo'ladi. Xo'p, ularga asosan endi bilmadim, diplom so'rashganday bo'lishdi, xo'p, dedim. Ustozlarimdan Zafirbek Sobirovdan so'radim, yonimdagi o'rtoqlarimdan so'radim, shuni ular menga asosan shu frilanserlikni maslahat berishdi. O'zim ham shu Shahzod Sobirovni keyin yana bir nechta bir treninglarga qatnashganda ko'pchisi shu crossover yoki boshqa frilanser birjalarda ishlayotgan aytishgan, maslahat berishgan. Men ham shu frilanser saytlariga qiziqdim. Asosan eng birinchi ishimni Upwork'ga qiziqdim. Aslida dunyo bo'yicha trenddagi birja. Shunga qiziqib turib, o'zimni bunga kirishdan oldin YouTube kanallardan so'radim, nimalar kerakligini, kontentlarni qidira boshladim, ingliz tilida, rus tilida. Shu tematikasini tushunib chiqqandan so'ng o'z portfeliyamni yaratishga qaror qildim. O'z portfeliyam ustida bir oy davomida ishladim, yangi saytlar yaratdim, onlayn magazinlar, kerakli algoritmlar, matematik jihatlar ishladim. Xo'p, shundan so'ng Upwork'da o'zim registratsiya qildirdim, testlarimni o'tdim. Hozirda meni rekomendatsiyani testdan 85% turibdi. Yana bir test o'tganda 100% bo'ladi. Asosiy jihatlari, frilanserning asosiy jihatlari bu udobno. Xohlagan joyda ishlay olasiz. Sizga noutbukingiz bo'lsa bo'ldi internet bilan. Internetning kuchliligi yoki slabligi uni bahona bo'la olmaydi sizga hech qachon. Slabligi bo'lsa ham ishlasa bo'ladi. Sababi kodga internet kerak edi. Asosan shu klient bilan messenger, ya'ni chat qilayotganda kerak bo'ladi. Endi Upwork'ni aytsam, Upwork'da u yerda ham umuman butun dunyo bo'yicha bo'ladi. Ingliz tilida asosiy u yerda, rus tilida, Upwork desa rus tili. Asosan SNG davlatlarida qatnashadi. Upwork desa dunyo bo'ylab. Xohlagan Kanada, Britaniya, Afrika, Avstraliya, xohlagan davlatdan sizga yozishadi yoki siz konkretlarni qidirasiz. Xo'p, har bir narsani osonchiligi va qiyinchiligi bo'ladi. Frilanserning ham qiyinchiligi bor, o'ziga yarasha juda. Xo'p, nima siz klientni birinchidan tanimaysiz. U sizga tashab beradimi pulini yoki yo'qmi uni bilmaysiz. Xo'p, men shu davomda hozirda 8 ta odam bilan ishlayotgan bo'lsam, 7 tasi juda injiq chiqdi-da. Umuman injiq. Uni tushunishmaydi, nima qilishayotganini bilishmaydi, o'ziga nima kerakligini bilmaydi. Shuni kuber dedi, buni qilish kerak dedi, bu rangi yopmadi dedi. Juda injiq bo'ladi. O'sha vaqtda frilanser o'zini bosib bilishi kerak. Sabrli bo'lishi kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham klient sizga prav. Klientni nima xohlayotgan siz ichidan tushunishingiz kerak. Ichidagini bu yoqqa chiqarib olib turib, shuni saytga, ya'ni o'ziga ko'rsatib berishingiz kerak. Xo'p, hozirda ko'p inson nima sayt tuzishida shuni og'zida aytib beradi, shuni tuzib beradi, vse, keyin qilib berasiz, yoqmaydi. Nima qilasiz? Lekin asosan xato ularda bo'ladi. Sababi siz frilanser bo'lgandan so'ng siz undan talab qilishga nimaki texnik zadacha, ya'ni qilinayotgan ishlarni zadachasi, proyektda bo'ladi, Word shaklida sizga yozib beriladi, nima qilish kerakligi, asosan nimalar bo'ladi saytda, nima ustida ishlanadi, tematikasi nima, nimalar qilinadi, qaysi odamlar bundan asosan foydalanadi. Shularni sizga tashab bersa, siz o'shanda xohlagan ishingizni qila olasiz. Frilanser saytiga qiziqayotgan yoshlar uchun maslahatim, hech qachon shoshilmang. Hech qachon tashlab ketmang o'rta yo'lda. Xo'p, menda ham bir oy, kerak bo'lsa 2 oylab zakaz olmay yurgan kunlarim ham bo'ldi. Ko'p yoshlar qiziqib turib,
nima sabrsizlik bilan yo'q, menda o'xshamadi, omadim kelmadi, bu soha menga emas ekan deb ketishyapti. Bu xato, juda katta xato. Men ham o'rtasida o'yladim, bu soha menga emas, boshqa sohani tanlasam bor ekan deb pushaymon yemoqchi bo'ldim ham. Har bir zakazni olayotgan paytida cover letter bo'ladi. Siz qoldirgan kommentariya, ishni qanday qilib bajarasiz, klientga nimalarni tavsiya qilasiz degan joyi bo'ladi. Shu yerga siz boricha o'zingizda bor narsani emotsional darajada unga yetkazib berishingiz kerak. Klientga tushuntirib berishingiz kerak. Siz hech qachon to'xtamang. Kuni bilan onlayn bo'lishingiz kerak. Sabab siz boshqa stransiyaga o'tib ketdingiz, uni sinab frilanser sifatida offline qilib ko'rsatadi. U klientga yoqmaydi. Klient sizga yozdingiz, klient sizga yozdimi, siz ham darrov javob berishingiz kerak. U kechqurun bo'ladimi, Amerikada bo'ladimi, sizga tongi 3da yozadimi, 2da ham farq yo'q. Siz onlayn bo'lishingiz kerak. Sizga maslahatim, sabrli bo'ling. Ingliz tili, rus tilini yaxshi darajada o'rganing. Siz frilanser bo'lmoqchi bo'lsangiz, ma'lum bir sohani tanlab kirishingiz shart emas. To'g'risini aytaman, u yerda agar ingliz tilini bilsangiz, rus tilini bilsangiz, translate bo'lib kirishingiz mumkin. Agar Excelni yaxshi bilsangiz, Excel frilanser bo'lib kirishingiz mumkin. U yerda tarmoqlar juda ko'p, keng yoyilib ketgan. Rasmlarni kirish, video montaj, motion grafika hammasi bor. Aproqda keyin yana bitta ishlanadigan joyi bor, ya'ni bu yerda soat payiga to'lanadi. Asosan boshlang'ich dasturchilar $13 $20 ishlashadi. Kuchliroq middle seniorlar esa $75 $80 soatiga ishlashadi. Bu yerda soatiga ishlashi u firma bilan agentstvo bo'ladi. Ya'ni aproqdagi agentstvo ochiladi. Kirayotgan paytda o'zi so'raydi, agentstvomisan yoki frilanserman deb so'raydi. Agentstvo bo'lganingizdan keyin sizga oddiy aprop programma beradi. Programmada siz ish qilayotgan ishingizni screen video qilib turadi. Onlayn prema efirda uni aprobni o'zi ko'rib turadi va zakaz chiqib, u har 30 sekunddan skrinshotini jo'natib o'tiradi. Mishkangiz 5 daqiqa darpanmasdan, ya'ni 5 kasayna qolib ketsa, uje soat ishlashdan to'xtaydi. Web dasturlash sohasi bo'yicha frilanserlar, boshlang'ichlar, ya'ni frilanserlikka yangi kirib kelganlar asosan $200 $300 topishadi. Bu rost haqiqat. Sababi boshlang'ichlarda birinchidan bu to'g'ri sizlarga kam tuyulishi mumkin, lekin bu boshlang'ich uchun juda katta yutuq. Sababi boshlang'ichda sizga o'tsif bo'lmaydi, ya'ni izoh bo'lmaydi. Qayerdan izoh bo'lmaydi. Agar masalan, men ham kirib turib sizga zakaz bermoqchi bo'lsam, sizda izoh yo'q. Siz hali yangi kirib kelgansiz. Men ham sizga zakaz bergim kelmaydi. U $200 bu juda minimal va yaxshi holat. Xo'p, hozircha boshlang'ichni aytdim. Professional darajada, ya'ni middle senior darajada ishlab yurgan, 6 oy yoki 7 oylik yoki 1 yillik staji bo'ladigan bo'lsa, frilanserlar kamida shu oddiy o'zi uyda uy holatida 6 yoki 7 soat ishlagan holatda 3000 dan 5000 gacha bemalol topishadi. Sohani mutaxassisi bo'laman, shu sohani eng kuchli mutaxassisi bo'laman. Yurt tanigan, dunyo tanigan zo'r programmist bo'laman, kattaroq firmalarga ishga kiraman desangiz, o'sishda davom etishingiz kerak. O'rganishdan hech qachon to'xtamasligingiz kerak. Endi bitta gap bor. Seni do'sting sport haqida yoki kelajak haqida, kelajakda qilayotgan ishlar haqida, yaxshi niyatlar haqida gaplashmayaptimi? Seni ortib tortyaptimi? U do'stdan voz kechib olishadi. U kurugdan voz kechib olishadi, umuman. Suv sizni yeb bitiradi. Siz yo'qolib ketasiz. Umuman. Qapiga o'p qolasiz. William Shakespeare'ning bitta gapi bor. O'lganimizdan so'ng uyquga ketishga juda ko'p vaqtimiz bo'ladi deydi. Bu gapni tagida juda ko'p ma'no bor, sababi uxlaganda nima qilasiz? Uxladingiz, miyangiz dam oldi, masalan 8 soat uxladingiz nima, 10 soat uxladingiz nima yoki 3 soat uxladingiz nima? Masalan, ko'p odam aytadi, 3 soat uxlasam men kuni bo'yi lenteng bo'lib yuraman, boshim yegib yuraman, uxlab yuraman, mazam bo'lmaydi. U bo'lmagan gap. Kecha 3da uxladim, 6:30da turdim. Tak shunda 4.5 soat uxladim. Yana bir motivatsiya shu har kuni ertalab sizni kuzatadigan ota-onangiz, bu sizdan umidi katta. Hech qachon to'xtamang, asosiysi shu. Hammaga xayr. Bo'ldi, normal gap.